maqolamning maqsadi buxoroning qishloq joylaridan o'zbekiston madaniy merosi uchun arxeologik ma'lumotlarning naqadar ahamiyatliligini qisqacha yoritishdan iborat shu maqsadda ikki ming o'n birinchi yildan buyon buxorodagi o'zbek amerika ekspeditsiyasi tomonidan samarqandda joylashgan fanlar akademiyasi instituti nyu york shahridagi institutimiz va abu dabi universiteti bilan hamkorlikda olib borilayotgan arxeologik ishlarning ayrim natijalariga tayanaman bilganingizdek buxoro viloyati arxeologik jihatdan g'oyat boy va bugunga kelib mingdan ortiq mashhur arxeologik yodgorliklar mavjud tadqiqotlarimiz faqat antik va erta o'rta asrlarga qadar bo'lgan davrni o'z ichiga oladi bu taxminan milotdan avvalgi 3 asr va milodiy 10 asrlarga to'g'ri keladi biz buxoro shahri kabi mashhur shahar markazlarini o'rganishga intilmadik vohaning chegara hududlariga e'tibor qaratdik buning sabablaridan biri shundaki vohaning markaziy hududlaridagi joylar odatda keyingi davrlarga mansub islomiy o'rta asrlarga to'g'ri keladigan ko'p metrli madaniy qatlam bilan qoplangan buning o'rniga biz vohaning chekka hududlari yoki tumanlariga e'tibor qaratdik tadqiqotimiz buxoro vohasining chekkasida ya'ni antik davrga tegishli to'g'ridan to'g'ri yuzida yoki sirtga juda yaqin joylashgan qatlamlarda kechdi so'zimni davom ettirib quyidagi obyekt va ansambllarda ishimizning ba'zi natijalarini qisqacha taqdim etishni istardim birinchidan milotdan avvalgi uchinchi asr va milodiy birinchi asr oxiri va ikkinchi asr boshlarida chegara qal'asini joylashtirishning boshlanishi bo'lgan boshtepa haqida bir necha so'z aytaman so'ng mazkur hududda biz qaytadan o'rgana boshlagan va taxminan shu davrga tegishli bo'lgan ba'zi qo'rg'on qabristonlari haqida qisqacha gapirib beraman vohaning tashqi mudofa tizimi jumladan yangi davrning 4 asriga tegishli uzun devor va voha devori so'ng ikkinchi bosqichda 8 asr oxiri va 9 asr boshlariga to'xtalaman eng oxirida somoniylar davri bilan bog'liq yerlarni o'zlashtirishning muhim loyihalari mavjudligini eslatib o'taman <imitation> shuningdek yangi davrning to'qqizinchi asr oxiri va o'ninchi asr boshlariga tegishli bo'lgan chegara hududlari haqida gapiraman dastlab siz bu yerda ko'rib turganingizdek qizilqum cho'rida juda chuqur joylashgan qachonlardir vohaning eng sharqiy qismlari eng chekka chegarasida mavjud bo'lgan boshtepa obyektidan boshlashimga ijozat bersangiz shuningdek ob'ekt xorazmga to'g'ridan to'g'ri yo'nalishda joylashgan aholi punkti uchun yagona yo'nalish bo'lmagan faqat eng to'g'ri yo'l edi yuzaga kelgan paytidan boshlab 3 asrning qaysidir davrida u kuchli mustahkamlangan keyinroq obyekt qishloq posyolkasiga aylandi ammo u miloddan avvalgi 2 asrning qaysidir bir vaqti ehtimol taxminan 2 asrning o'rtalarida yuzaga kelgan chuqurlar yoki chuqurlarning odatiy me'morchiligi bilan ajralib turadi biroq uning aholisi albatta qo'shni hududlar jumladan boshtepaning besh yuz kilometr janubi sharqida joylashgan baxtriya bilan bog'liq edi bunga masalan megar kosasining qismlari ishora qiladi bundan tashqari meloddan avvalgi ikkinchi asr o'rtasi va birinchi asrga tegishli stratigrafik kontekstda topilgan terrakota haykallarining yangi turi ham diqqatga sazovor bundan tashqari bizdagi ma'lumotlar shuni ko'rsatadiki boshtepa atrofi qachonlardir sug'oriladigan dehqonchilikda faol foydalanilgan bug'doy va arpa shuningdek tok novdasi bir nechta chorvachilik komplekslari yasmiq mavjudligi haqida dalillar mavjud va shuning uchun obyektda yaxshi saqlanib qolgan dala joylari sug'orish kanallari kabi vizual dalillar ko'rishingiz mumkin bu ma'lumotlar xorazmda topilgan obyektlarni eslatadi endi esa vohaning sharqiy va shimoli sharqiy qismlari atrofidagi qo'rg'on qabristonlari mavzusiga o'tishimga ruxsat bersangiz sal avval aytganimizdek ularning ahamiyati taxminan o'sha davrlarga mansub balki boshtepa chegara manzilgohiga qaraganda biroz keyinroq taxminan milotdan avvalgi uchinchi va ikkinchi asr yeramizning ikkinchi va uchinchi asrlarida yuziga kelgandir taqsimlanishidan ko'rinib turibdiki qo'rg'onlar mingdan oshiq alohida qo'rg'onlar esa buxoro viloyatida ma'lum va hali ham yuzida ko'rinib turadi ulardan ikki yuzga yaqini oleg abelchenka tomonidan bir ming to'qqiz yuz elliginchi bir ming to'qqiz yuz yetmishinchi yillarda asosan qazib olingan ikki ming o'n yettinchi yildan boshlab biz bu tadqiqotlarni quyi mozor lavandoq va qiziltepa nomli uchta qabristonni qaytadan boshladik tafsilotlarga berilishni xohlamayman tadqiqot ko'rsatdiki bu joylarning aksariyati uncha katta bo'lmagan qo'rg'onlar bo'lib ko'p avlodlar tomonidan va hatto asrlar davomida uzoq vaqt qayta qayta foydalanilgan ko'p yillar davomida bir xil joy bir xil qabristonlarga dafn qilishgan bu joylar asosan mahalliy cho'ponlar yoki shu yerda dafn qilinganlar bilan bog'liq jamoalar uchun alohida ahamiyatga ega ekanini ko'rsatdi menimcha zamonaviy davrgacha mazkur qabrlar atrofidagi ko'plab joylar aholini ayniqsa otlarni parvarish qilish uchun juda yaxshi yaylov bilan ta'minlangan botqoqlik bo'lganini bu kontekstda ta'kidlab o'tish mumkin menimcha zamonaviy davrgacha mazkur qabrlar atrofidagi ko'plab joylar aholini ayniqsa otlarni parvarish qilish uchun juda yaxshi yaylov bilan ta'minlangan botqoqlik bo'lganini bu kontekstda ta'kidlab o'tish mumkin biz o'rgangan ayrim ansambllar noyobdir chunki ular kichik yo'ldosh qo'rg'onlari bilan birga juda katta markaziy tepaliklardan iborat ularning turli shakllari mavjud dumaloq shakllar yo'ldosh qo'rg'onlarning tekis chiziqlari bor ularning ayrimlarida dafn qilingan aksariyatida esa taxminimcha yo'q qo'rg'onlarning markaziy qismi to'liq talon taroj qilingan va bu dastlab ushbu hududni ya'ni hozirgi vaqtda tangalari bilan mashhur buxoroning sharqiy zarafshon vohasining g'arbiy qismini boshqargan mintaqaviy ko'chmanchi elita vakillari uchun qurilgan dafn maqbaralari bilan bog'liq bo'lgan qolgan ikkita boshqa ansambllar kechki antik va o'rta asrlar ilk davrlardagi voha devorlarini ifodalaydi va bu oltmishta qal'a qo'riqlash minoralari va ikki qavatli 45 ta mustahkam eshiklar bilan birga taxminan 250 yuz kilometr uzunlikdagi uzun devorning g'oyat savlatli ansamblidir birinchi bosqich taxminan 4 asrga to'g'ri keladi ikkinchisi esa abbosiylarning ilk hukmronlik davrlariga tegishli voha devori joylashgan hududda somoniylar hukmronligi so'ngida yerlarni o'zlashtirishning muhim loyihalari haqida dalillar mavjud barcha kichik voqalar uzun devorning ilk devorlari qad rostlagan joyda paydo bo'lgan shuningdek somoniy amirlari bilan bevosita bog'liq bo'lgan yozma dalillar ham mavjud shu bois bu katta chegara yerlari somoniylar sulolasining mulki bo'lgan deb taxmin qilaman so'zimni yakunlayman rahmat Thank you.